Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Bugun 24 dekabr, haftani chorshanba kuni, 2025-yil Boboshbek bozoridan ko'rsatyapmiz. Bozorni manzili Farg'ona viloyati, Uchko'prik tumani, Boboshbek qishlog'ida joylashgan. Chorshanba, yakshanba kuni ertalab 7 da boshlanib, kunduzi 10 gacha bozor bo'layapti. Ha, bular narxi bilan tanishamiz. Bular nechi pul? 11 ming so'm ekan. Bunisi necha yoshga tushadi? 5 yosh. Tepa pastlikmi? Tepani o'zi. Tepani o'zi ekan, 5 yoshga tushar ekan. Bunisichi? Ha, bu ham bir xil, shuni расцветка si ekan. Buchi? Ular 30 ming. Bunisi 30 ming so'm ekan, qalin kashmir ekan mana ichi. Bunisichi? Ular uchalasi shunaqada. 1 2 3 shunaqa ekan, расцветка lar ekan. Bularchi? 25 ming so'm, oxirigacha shu bir xil narsa. O'rtacha qalinlikdagi shu kashmir materialdan ishlangan tepa pastlik yosh bolalarga. Necha yoshga tushadi? 5 yosh ular. 5 yoshga tushar ekan. Telefon nomeringiz nechi? 91lik. 91lik 147 147 0062. 0062. Shu nomerga oluvchilar aloqaga chiqsin.